Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Korea Respublikasi Prezidenti Mun Jae-in davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'lib turibdi. Bugun oliy darajadagi uchrashuvlar Kўксарой qarorgohida bo'lib o'tdi. O'zbekiston va Janubiy Koreya yangi davrning strategik sheriklari. Koreya Respublikasi prezidenti Mun Jae-inni rasmiy kutib olish marosimi O'zbekiston Respublikasi prezidentining Kўксарой qarorgohida bo'lib o'tdi. Janubiy Koreyalik oliy martabali mehmon sharafiga mamlakatimiz Milliy gvardiyasidan iborat faxriy qorovul saf tortdi. Ikki davlat madhiyalari yangrab, Janubiy Koreya yetakchisiga yuksak hurmat va ehtirom ko'rsatildi. Davlatimiz rahbarining 2017 yil noyabrdagi Janubiy Koreyaga davlat tashrifi ikki mamlakat o'rtasidagi siyosiy ishonchni yanada mustahkamladi. Mun Jae-inning yurtimizga kelishi mazkur muloqotlarga javob tashrifi hisoblanadi. Prezidentlar dastlab tor doirada muzokara o'tkazdilar. Davlatimiz rahbari oliy martabali mehmonni mamlakatimizga tashrifi bilan qutlab, Janubiy Koreya O'zbekistonning ishonchli va ustuvor sherigi ekanini ta'kidladi. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlikni har tomonlama rivojlantirish istiqbollari muhokama qilinar ekan, o'zaro manfaatli yangi yo'nalishlarni topish, siyosiy muloqot va maslahatlashuvlarni faol davom ettirish bo'yicha yakdil fikr bildirildi. Savdo-iqtisodiy aloqalardagi o'sish sur'atlari ijobiy baholanib, uni yanada oshirish uchun imkoniyatlar ko'pligi qayd etildi. Shu maqsadda huquqiy va institutsional infratuzilmani takomillashtirish, turli darajadagi tashriflar va ishbilarmon doiralar o'rtasidagi uchrashuvlarni ko'paytirish zarurligi ta'kidlandi. Muloqot chog'ida tomonlarni qiziqtirgan mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. Davlat rahbarlarining muzokaralari keng doirada davom etdi. Unda asosiy e'tibor savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, moliyaviy, texnik, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi amaliy hamkorlikni rivojlantirish masalalariga qaratildi. O'zbekiston Respublikasi bilan Koreya Respublikasi hamkorligi deyarli barcha jabhalarni qamrab olgan. Savdo sohasida eng ko'p qulaylik tartibi o'rnatilgan. Savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiya o'zaro manfaatli loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirishda muhim o'rin tutmoqda. O'tgan yili ikki mamlakat o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 2.1 milliard dollardan oshib, keyingi yillardagi eng yuqori ko'rsatkich qayd etildi. Mamlakatimizda koreyalik investorlar ishtirokida tuzilgan 660 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Ularning 354 tasi 100% xorijiy sarmoya hisobidan tashkil qilingan. Muzokarada mazkur sohalardagi yangi imkoniyatlar, ularni hayotga tatbiq etish bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. Iqtisodiyotning yetakchi tarmoqlari, mamlakatimizdagi erkin iqtisodiy zonalar va kichik sanoat zonalarida korxonalar tashkil etish, elektron hukumatni rivojlantirish, innovatsion va ijtimoiy sohalar bo'yicha kadrlar tayyorlashni davom ettirishga kelishib olindi. Samarali muzokaralardan so'ng ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'ldi. Davlat rahbarlari O'zbekiston Respublikasi bilan Koreya Respublikasi o'rtasida alohida strategik sheriklik to'g'risidagi qo'shma deklaratsiyani imzoladi. Hukumat va vazirliklar o'rtasida investitsiyalarni rag'batlantirish va o'zaro himoya qilish, tinch maqsadda fazoni tadqiq etish, fan, texnologiya va innovatsiyalar sohasida hamkorlik, sog'liqni saqlash sohasida hamkorlik bo'yicha O'zbekiston-Koreya markazini tashkil etishga oid va boshqa hujjatlar imzolandi. Ommaviy axborot vositalari uchun o'tkazilgan brifingda prezidentlar an'anaviy do'stlik, ochiqlik va o'zaro anglashuv ruhida kechgan muzokaralar natijalaridan mamnunligini alohida ta'kidladi. Bugun imzolangan alohida strategik sheriklik to'g'risidagi qo'shma deklaratsiya davlatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar mutlaqo yangi bosqichga ko'tarilganini ko'rsatadi, dedi davlatimiz rahbari. Strategik sheriklik darajasiga ko'tarilgan munosabatlarni hayotga tatbiq etish mexanizmlari, o'zaro hamkorlikni rivojlantirishning yangi yo'nalishlarini muhokama qilib, istiqbolli kelishuvlarga erishdik, dedi Mun Jae-in. Tashrif doirasida savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy va moliyaviy texnik sohalarda umumiy qiymati 12 milliard dollardan ziyod qo'shma loyiha va dasturlarni amalga oshirish bo'yicha bitimlar imzolangani alohida ta'kidlandi.